Hamon Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ne qilay, aytgin, ey janon. Seni eslatar bu yomg'ir hamon. Bu yurak seni izlar hamon. Telbalarcha sevdim, ey yaron. Ashula. Ne qilay? Assalomu alaykum hammaga. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar, kayfiyatinglar yaxshimi? Biz yaxshimiz, Allohga shukur. Isitmalab chiqdi, но juda ko'pchilikda shunaqa virus ekan. Hozir yana doktorga ketamiz tekshirishga. Xudo xohlasa, sal yaxshiroq bugun, Allohga shukur. Но virusdan ham yo'tali ham bor ozgina. Ha, jonim, shunaqami? Ha, yuraman hozir. Mashalloh o'g'limga, mashalloh. Nima qilay? A, ko'taring, nima?